Assalomu alaykum obunachilar. Bugun biz operatsiyadan keyin reabilitatsiya haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, bu operatsiyadan keyingi qayta tiklanish degan ma'no bildiradi. Xo'p, buni ahamiyati nimada? Operatsiyadan, ya'ni oyoq operatsiyalaridan so'ng ko'p bemorlarimiz yurmay qoladi. Buni siz ham eshitgansiz. Bunda ko'proq shifokorni ayblashadi. Lekin bemorlarning xatolarini ham aytib o'tishimiz kerak. Xo'p, shifokorni aybi-ku, o'sha operatsiyani noto'g'ri qilgani hisobiga bo'ladi. Ya'ni o'sha joyda yiringlash bo'ladi operatsiyadan keyin. Bir xatolik tufayli bo'ladi. Bu kamdan kam bo'ladi. Lekin asosan ko'p xato bemorlarning o'zida bo'ladi. Ya'ni operatsiyadan keyin bemor oyog'ini bosmay qo'yadi, yurmay qo'yadi. Ya'ni og'riq qo'rquvi hisobiga. Lekin asli og'riq qo'rquv bir hissiyot, lekin amalda yo'q. Agar bemor yurishni boshlasa, vrach, travmatolog aytgan muddatda bemor yurishni albatta boshlashi kerak. U muddatda yurmagandan keyin suyak sistemasiga nagradasi tushmagandan keyin suyaklar mo'rtlashib qoladi. Albatta suyak nagruzkani yaxshi ko'radi, ya'ni bosimni yaxshi ko'radi. Nagruzka natijada suyak qattiqlashadi, mustahkamlanadi va inson tanasini ko'tarib turadi. Operatsiyadan keyin 1 oy, 2 oy yotgan tana suyaklar mo'rtlashib qoladi. Va 2 oydan keyin yurishni boshlagan bemor suyaklari sinib ketishi bu tabiiy. Chunki mustahkamlanib turgan suyak g'avak bo'lib qoladi. Oralari ochilib, kavak-kavak bo'lib qoladi. Bu mo'rtlik belgisi bo'ladi. Rentgen qilib ko'rilganda suyak g'avak ko'rinadi. Yoki singan joyni ko'rganingizda ko'zingiz orqali suyakni oq qismi kam, g'avak qismi ko'p bo'ladi. Oq qism bu suyakning mustahkam qattiq qismi hisoblanadi. Bu qattiq qism sportsmenlar, jismoniy yuk bilan ko'p shug'ullangan insonlar, jismoniy harakat qilib yurgan insonlarda suyak sistemasi baquvvat va mustahkam bo'ladi. Xo'p, bemorlarimizga, operatsiyadan keyingi bemorlarimizga asosiy tavsiyam shuki, vrach travmatolog aytgan vaqtda yuring. Uni tavsiyasiga ko'ra yurmasangiz siz qayta tiklana olmaysiz. Operatsiya qildirgandan so'ng ham yura olmaysiz. Chunki suyaklaringiz mo'rt bo'lib qoladi. Mo'rt bo'lib qolgan suyak sinib ketadi va yana qayta operatsiya qilishga to'g'ri keladi.